Siz Bilol ismining ortida qanday buyuk qudrat va qadimiy tarix yotganini bilasizmi? Bu shunchaki ism emas, bu sadoqatning eng baland cho'qqisidir. Arab tilidan olingan Bilol so'zi namlik, suv, tozalik va hayot baxsh etuvchi degan ma'nolarni anglatadi. Tarixda esa bu ism ozodlik va sadoqat timsoliga aylangan. Bilol ismli insonlar tabiatan o'ta mustahkam irodali va adolatparvar bo'lishadi. Ular boshqalarga nisbatan vaziyatni tezroq tahlil qila olish qobiliyatiga ega. Bu ism egalari do'stlikda va va'dasida sobit turadigan, yaqinlari uchun qalqon bo'la oladigan kamsonli insonlardandir. Psixologik nuqtai nazardan Bilollar tashqaridan bosiq ko'ringani bilan ichki dunyosida ulkan maqsadlar va temir intizom yashiringan. Ular qiyinchilikda aslo taslim bo'lmaydilar. Agar ismingiz Bilol bo'lsa, siz tabiatan g'olibsiz. Bu videoni tanishlaringiz orasidagi Bilollarga yuboring.